La verdad que antes de venir tenía ya una idea muy, muy clara de Umuman olganda bu lo que yurga era kelishimdan oldin menda O'zbekiston haqida juda ko'p ma'lumotlar bor edi. Chunki 2007-yilda O'zbekiston futzal terma jamoasiga qarshi maydonga tushganmiz. O'shanda yurtingiz haqida yetarlicha ma'lumotga ega bo'lganman. Janob Jose Maria Mendes jamoangizni boshqargan paytdayoq O'zbekiston menga yaxshi tanish edi. Shuningdek, 2021-yilda Ispaniya mezbonligida o'tgan jahon chempionatida ishlagan davrimda ham yurtingiz haqida ba'zi narsalarni o'rgandim. O'zbek futzali va milliy terma jamoa borasida yetarlicha ma'lumotga egaman deb ayta olaman. Faqatgina milliy chempionat va yoshlar birinchiliklari qanday tashkil etilishi menga qorong'u edi. Ammo o'tgan vaqt davomida shunga amin bo'ldimki, yurtingizda ushbu sport turini keng rivojlantirish uchun yetarlicha potensial bor. Barchamiz birgalikda ishlash orqali o'zbek futzalining jahon miqyosida tutgan o'rnini yanada oshirish yo'lida katta qadamlarni tashlashimiz mumkin. Bunga ko'maklashuvchi omillar yetarlicha. Ayniqsa, kelasi yil O'zbekistonda o'tkaziladigan jahon chempionati bu borada katta qadam bo'lishi shubhasiz. Mundial mezbonligi rivojlanish yo'lidagi eng muhim qadamlardan biri hisoblanadi. Crecer y dar un salto importante en el futsal mundial. Bueno, lo primero y lo más importante es que bir narsani e'tirof etish lozim. Bugungi kunda O'zbekistonda futzalni rivojlantirish va uni targ'ib qilish bo'yicha keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Bu kelajakda oldimizga qo'yilgan maqsadga erishish uchun asosiy omillardan biri bo'lib xizmat qiladi. Bu yerda futzalni rivojlantirishning yangi usullari qo'llanilayotganiga guvoh bo'ldim. Shubhasiz, bu milliy chempionatning yanada qiziqarli va raqobatbardosh bo'lishiga yordam beradi. O'z navbatida mazkur usullar futzalchilarning ham ko'proq o'z ustida ishlashiga sabab bo'ladi. Oliy liga dastlabki tur uchrashuvlarini kuzatib, bir nechta yosh iste'dodlarni o'zim uchun kashf etdim. Ular O'zbekistonning turli yosh toifalaridagi jamoalari yoki milliy terma jamoada o'ynashga tayyor deb o'ylayman. Pueden estar en el futuro en la selección o que incluso algunos en el presente. Yo creo que tienen ya un buen nivel. Oliy ligada faoliyat olib borayotgan mutaxassislar futzal bo'yicha juda kerakli bilim ko'nikmalarga ega. Murabbiylarning o'sishdan to'xtab qolmasligi futzalni rivojlantirishdagi eng muhim omillardan biri hisoblanadi. Ular o'z ustida muntazam ishlab borsagina ko'zlangan maqsadga erishish mumkin. Shuningdek, rivojlanishning eng zarur shartlaridan biri hech qachon o'z ustida ishlashdan to'xtamaslik. O'zim ham haligacha yangi bilimlarni o'rganishga harakat qilib kelaman. Bundan tashqari, o'z uslubiga yosh murabbiylarni yetishtirib chiqarish ham muhim jihat sanaladi. Malakali mutaxassislar qanchalik ko'p bo'lsa, futzalni rivojlantirish ham shunchalik oson bo'ladi. Shu sababdan ham assotsiatsiya tomonidan mening oldimga mutaxassislarga ko'proq futzal ko'nikmalarini berish vazifasi qo'yilgan. Que mejoren y vayan creciendo como entrenadores. No, las clases eran específicas, es como un curso para los entrenadores. Darslar davomida murabbiylarga asosan umumiy ko'nikmalar berib boriladi. Albatta, ushbu seminarlarni o'tishda professional futbol ligasi hamda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi vakillari bilan maslahatlashamiz. Ular menga yaqindan yordam berishadi. Umuman olganda milliy terma jamoa mashg'ulotlari mahalliy murabbiylar uchun doim ochiq tarzda o'tadi. Ular jarayonda bevosita ishtirok etib, o'zlarini qiziqtirgan savollarni berishlari mumkin. Los entrenadores puedan venir a ver entrenamientos, a preguntar, a aprender.